Bismillah. Yarım insanlar hesap kitabı taze kalıyor. 20 gün işleseyen misal için 500 milyon, 400 milyon hesaplayın. 8 milyon sonra pul kalır. Bunu yaş tarafındaki iptal olursa buladı. Bu bir. Bez rastor olursa buladı. İki. Şimdi üçüncüsü o tepeden rastor koyup o ahire toldurup koysayız. Mustakiran yani üstün bulup kalırdı. Yo yo özür. Yaman yanar. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Biz bugungi videoda arzon mablag' evaziga mo'may daromadli bizneslarni qisqacha tanishtirib o'tamiz. Hozirgi manzilimiz Namanganning Qo'g'ay qishlog'idan bo'ladi. Bu yerda ko'rishimiz mumkin. Barcha turdagi penoblok apparatlari bor. Shu o'rinda eslatib qo'yamiz. Hech kimda yo'q yangiliklarni qilishgan akalarimiz ko'rishimiz mumkin. Mana har xil turdagi Lego qoliplarimiz bor. Mana bu turlaridan. Endi aytadigan bo'lsak, bu apparatlarimizni, ya'ni bu biznesni boshlamoqchi bo'lsanglar, 900 dolar yoki 750 dolar bilan uy sharoitida bemalol daromadingizni yo'lga qo'yishingiz mumkin. Yana bir eslatma, O'zbekiston bo'ylab bo'lib to'lash imkoniyati va dastavka xizmatlari ham bor. Savollar bo'lsa, batafsil ma'lumotlarni video davomida berib boramiz. Qani, boshladik. Aka, shular haqida qisqacha ma'lumot bersangiz, ya'ni yangi odam bu ishda qanday boshlash kerak, daromadlari, ish tartiblari qanday bo'ladi? Bu endi hozir yangi chiqqan qolib, aka. Misol uchun oldin abishni yig'ish chiqarayotgan odam ham bitta-bitta sotib olaveradi buni. Chunki o'zi hamma yangilikni xohlaydi, bilasiz. Buni yaxshi tarafi shundaki, manaqa g'ishi teshik bo'ladi. Mana. Mana. Bir-biriga kiradi aka, mana. Bir-biriga mana. Opa. O'sha Lego g'ishlar yangiligi ekanda bu. Ha. Buni yaxshi tarafiga ip tortib ursa bo'ladi. Bu bir. Bez rastor olursa buladı. İki. Şimdi üçüncüsü o tepeden rastor koyup o ahire toldurup koysayız. Mustakiran yani üstün bulup kalırdı. Hamasi koyu şartmaz. İki tersini bir tersi koyu koysayın bulur orada. Ara koysayın bulur orada. Bu ne bu şartmaz. Üzü maydi işte bu. Şimdi alin dakika. Bu hudu aşınarsanı teşiği yok adam fakat. Terpketli orada bu. Bunu yarım tersi bulsayın onu yan bunu yan. Yarım tekeri bulsayın bir bir çoğur orada. Bunu bugün koyuyorum sana. Yani getirip. Şuraya koy. Lekin qattiq. Sifati yaxshi. Keyin savol tug'iladiki, to'g'ri, ustalarga qulaylik bo'ladi bu. Lekin orasiga qandaydir kleymi, rastvormi qilish kerakmi yoki shartmas? Endi bunisi qilish kerak. Chunki monzi agar rastvor quyib qo'ysa, menga kerak emas-da. Rastvor qo'ymasa, bunga ham kley, kafelni kleydan yoki asha qummi sement aralashtirib rastvor qilib ursa bo'laveradi. Ha. Rastvor qilsa bo'laveradi. Yaxshi. Bu yerdagi ham bu bilan bir xil ekan. Buni razmeri kattaroq aka. Bu xuddi shu narsani 60-30-30. Bu 60-30-20 da u. Bu 60-30-30. Turbasi ham mana shu 120 lik turba. Buni qilgandan keyin tumba qilish shart emasmi? Obligatoriy burchak tumbalar chiqarish kerak. Yo'q, endi chekkasi tumba unda ketaveradi. Buni sesmasi bor. Sesmasi oddiy-ni. Hozir beda qolmaydi to'g'risi. Mana shuning sesmasini ham qo'shib beriladi. Telefon qilsa ham uriyat qo'yiladi aka. Ya'ni sesmasi qanday? Bitta bormi nimasi? Yo'q, bu yerda yo'q sesmasi. Mana shunaqa bo'ladi sesmasi. Faqat ikkita teshigi bo'ladi, tayi guli bo'ladi-da. Ha, bularga chok bosib ketadi. Chok bosib ketaveradi. Sementlar. Ha, shuni qo'yasiz, o'rnaydi. Mana shunaqa o'rnaydi, xuddi shunaqa o'rnaydi. Endi mana assortimentlar ko'p ekan. Chamasi bir 8, 9, 10 xilga yaqin-a assortiment. Ha. Bundan boshqa chara ham bor, hozir. Aytdik, endi videoda qolmay qolgani ham bor-da. Yaxshi. Endi apparatlarni ham bir tanishtirib o'tsak qiziq bo'ladi. Hech bundan chiqar apparatlari, ishlash prinsipi qanaqa bo'ladi bularda? Endi bu apparatlar 3ta qolib bilanki. 3ta qolib polni komplektdan 13 million so'm. 13 million. 13 million. Lekin aytib qo'yishga, mana hozir turba bu yerda temiri bor. Hozir buni ham jijib oldim berib yubordi, to'g'risi. Kech kirib qoldi-yu. Ashinga turba maytuv quyish bunga qaraganda mon sal osonroq. Osonroq. Mon ishi ko'proq buni. Ha, ishimaydi ish. Aytib, hamma yo'q aytib sotish kerak-da u. Gap bu foydasida emas. Prosta. Lekin ko'rinishga qaraganda talab bunga kuchliroq bo'ladi. Bunga kuchliroq so'rayapti. Qo'limizdan kelmaydi emas, qo'limizdan keladi. Har xil qolib yasab berish qo'limizdan keladi. Yasayapmiz, xohlasa bundan, xohlasa undan qilib beraveradi. Bular qanchadan chiqadi endi kompleyt? Bular kompleyt aka, turbaning hisobiga, jizi kamlik hisobiga aka 12,5 ming so'm chiqadi aka.
3 ta qolib bo'ladi. Endi nimaga 12 yarim million so'm oddiy komplekt 900 dollar bu nimaga qimmat degan savollar bo'ladi-da har xil. Ashini ham qarab turasiz. Mana qarang. Oddiy qolibdi mana. Bitta ikkita profil, ha? Belida tepasi. Buni ham belida bor, mahkam ushaydi. Bunda bitta, ikkita, uchta, to'rtta profil ko'p ketgan. Keyin shanelli, oshmoshiqli. Ha, iki tarafga ochiladi shunday. Keyin mol listlari ham har bittasini aka mana. Taqrodan ko'rsataveramiz. Lazerni kestirib nimada buktirgan? Svarkada, mana svarkada ekan joy yo'q mana ko'rsa. O'zi stanovda bukilgan. Qarishi mashina shunda bukib berishni o'zi 400 ming so'm tushadi aka. Mustahkamini. Aslini hisobiga qimmatroq tayyor bo'ladi aka. Ha. Lekin mustahkamligi oldinga qaraganda mustahkam. Ha, misol uchun 2 ta 3 ta oddiy qolib borlar, 2 ta yo bitta qo'shilsa bo'laveradi-da. Aytaylik, men oddiy qoliblarning ham ma'lumotini beraylik. 3 ta komplekt bo'ladi deyapsiz, bitta. Ha. Nimada? 3 ta. Ha, bitta komplekt oldiy boraveradi deydi. O'sha 3 ta komplektni bemalol faoliyat yuritish uchun nechta odam kerak bo'ladi? Mashinada aka. Mash bir komplekt, mana qora rangda edi. Ha. 2 kishi, 2 kishi. 200 ta qo'yadi aka. Bir kunda. Ha, 200 ta. Bizda 200 ta qo'yadi. Biz o'zimiz mana shu territoriya chunki bu yerda shunga hisob sotishganda, ya'ni spes bo'lib ketgan. Qarang endi, hozir 200 ta deyapsiz, ko'pchilikka qiziq bo'ladi. Daromadni, rasxodini ham chiqarib bersak, albatta yaxshi bo'ladi. To'g'risini aytaym? Ha, rasxodi mana bo'ladi aka. Endi ibidan inyasigacha tushuntirib beraman. И foydasini qanchaga aytaman. Bir dona qolishi 2.5 ming so'mdan qoladi. Aha. Endi ha, foydasi. Endi Namangan Uchqur'on qo'yadamiz. Ha, men u taraflarga qanaqa bilmayman-da, to'g'risi. Gips narxi qanaqa yoki sement narxi qancha? Ha, bizda aka mana bular 35 kg gips ketadi. 3 ta dona g'ishga. 3 ta 35 kg gips, 1.5 kg sement. Bitta blokka 1.5 kg sement ketadi. Keyin nima ketadi? Gel. Geldan qilsa ham bo'ladi, parashoyda ham. Parashoyga ham jichog'im sotilib ketib qoldi-da. Mana, gel. 1 kg geldan 100 ta g'ish chiqadi. Men gap yo'q. Bu gelga ham garantiya beriladi. 100 ta g'ish chiqishiga-da. Haligi umuman lob qo'shilmay, boshqa qo'shilmay to'g'risini aytilyapti bu yerda. U olib borgan narsalarimizni uyingizga olib borib, ko'rsatib beramiz zakaz qilgan odamlarga. Yo aka qaramay turasa biz bunday narsa qo'shib qolamiz demaydi. Uje hamma bilib bo'ldi ham. Hamma sekretini ochiq oydin ko'rsatadi. Ha, ochiq oydin uje bilib bo'ldi odamlar. 80-90% bo'ldi. Kerak bo'lsa, mana misol uchun aytayapti hozir. Misol siz ham ko'p qo'ygansiz bu videoni. Ammo ko'payib ketishini ham deyishyapti kommentariyada, to'g'ri narsa. Sababi O'zbekistondan boshqa davlatlar ham olyapti. Qozog'iston olyapti, Qirg'iziston olyapti, Tojikiston olyapti. Biz bu narsalarni yo'q reklama qila olmaymiz. Qozog'iston, Qirg'izistonga. Chunki u 300 puli bor, boshqasi bor. Edi bir tanishingiz bo'lmasa joy bor. Ashinga O'zbekiston reklama qilamiz. Mol qo'shilgan bo'lsa. Ha, keyin 900 dollar degan sababi ham misol uchun bir komplekt. Ashi chetdagilar ko'rgan uchun qancha dollarga Qirg'izistonga perevod qilsa qancha bo'ladi? Dollarga perevod qil, O'zbekistonga tushunmayman deyapti. Ashinga O'zbekistonda olsa 10 million so'm ya dastavkasi bilan. Dastavka ustanovkasi bilan 10 million so'm, 3 ta qolibli. Borib ko'rsatib ishlatib olasizlar. 900 dollar, 750 dollarga 2 ta qolibdi. Mana mash mendan bu yerga 750 dollar mana shunda. Qolib 2 ta bo'ladi. Hamma yo'q bo'ladi, faqat qolib 2 ta bo'ladi xolos. 2.5 mingdan qoladi dedingiz, faqat. 2.5 ming so'mdan qoladi. Mana qarang. 200 tani 2.5 mingga ko'paytirib olsak 500 ming so'm sof daromad. 500 ming so'm, ha. Misol o'rtacha bu ham. O'rtacha, aya ishchi ishlatmay qilsa. Aha. Lekin mana 2.5 ming so'mni aka o'zimiz ham qarindoshim sexi bor mana shu yerda qo'yadi. O'zimiz ham qo'yardik, vid qo'ymayapmiz, vaqt qilmayapmiz. Apparatlar, boshqa ustalar abitib, mabitib tashlagan vaqt qilmayapti ba'zi. Chunki disk kestiramiz, boshqa joyga boramiz, apparat dastavka qilamiz, ashular bilan. 2.5 ming so'mdan hisob kitob qilib toza qolyapti aka. Toza. Ha. Endi qanaqa bir oyda 30 kun emas aka. 20 kun ishlasin. 20 kun. 20 kun ishlasa ham misol uchun 500 ming emas, 400 mingni hisoblang. 8 million so'm pul qoladi. Ha. Endi iyagi odamlari o'ziga. Ha, o'ziga. Ha, chunki men qarab turaman endi. Hozir
o'zida ham sababi, bizdaqa kerakli xomashyo qo'ssa, misol uchun talab bo'ladi-da mana. Mana. Mustahkam bo'lsa, shuni talab kuchayaveradi. Ha, talab kuchayaveradi. Mana shunaqa qurish kerak, hamma yo'g'i kerakli qo'yish kerak mana. Bosing-chi barmog'ingizni. Yaxshimi qattiqligi? Qattiqligi yaxshi. Bu yana qatadi menimcha bu. Ha, bu ham 3 kunlik. Bundan ham qattiq bo'lib ketadi. Kerakli miqdorni qo'shish kerak. Hamma yo'g'ini. O'zini standarti bo'yicha. Ha, standartdan kamayib ketadigan bo'lsa, yumshoq bo'lib qoladi. Yumshoq bo'lib qoladi, sifatsiz bo'lib qoladi-da. Hozir ko'ngli sog'ib ketyapti ba'zi odamlar. Nimaga deydi? İlacı olsa yolu boyda sekhiyen kürsetemiz. Demek ki barmağı borsa kırıp getirdi, uyğur bulalım da yaptı. Kuruşu yaptı yüzümüzde, maçta yaptı. Kokmuyor, kılını uğradı. Fakat oluyetken de, misal için, hışını, misal için, aparat olmayı, misal için, videonu görürken hış olmamış adam buladı. Onun atrafta. Barmağı borsa, es kırmaysa, olur iş gerek. Issık, soğukluğu garantisi bu arada. İşte, özümüzde, horoğuna kıyamız, koyun yüle bitken, burası işlep çıkarışımız var da. Aşı, de turga tur, qishda bitta naglevator bilan chiqilgan aka. Demak, qishda issiq, yozda salqin. U 100% ekan. Ha, isbotlangan narsa u. Hali bittasi ximikat chiqa, bunda ximikat qo'shilmaydi. Misol uchun hech urgandan keyin shuvoq qilib qo'yasiz, turadi. Gips sement. Gips ham nima, qanaqa gips? Va oddiy qo'l sinib qolsa ham gips qiladi. Keyin ana uyingizga ham misol issiqroq bo'lish uchun gipsokartondan qilasiz, to'g'rimi? Issiqroq. Mana shuning kattasida bu. Ha. Qog'oz yo'q xolos. Endi aka mana bu biznesga qiziqish bildirganlar bo'lsa, zakaz berdi deylik. Qanchada tayyor qilib, qanchada borib berasizlar? Endi strahovkasini aytamiz, uzoq bilan-da. Chunki gap va'da-va'da-da chiqqan gapga javob berish kerak. 3 sutkada boradi aka. 3 sutkada yetib boradi. Ha, zakaz qilingandan keyin. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston. Ha, u qolib bo'lishdan qat'i nazar. Ha, qanaqa qolib bo'lishdan qat'i nazar, yetib borish vaqti bilan aytadi. To'lovlari qanday? Buni ham bir eslatib. To'lovlari davlat orqali kreditga bor, plastik bor. Keyin bo'lib-bo'lib to'lash bor hali. Nima desa bo'ladi? Variant. Variant. Ha, misol uchun. O'zaro. Anaqa iloji yo'qmi? Chunki endi nima desam bo'ladi? Unga ham ilojini qilganmiz. Shu paytgacha qildik. Hozir ko'ryapmiz, bitta kecha berganmiz-da. Ishlayapti, hech sotayapti, hech yugulayotgan joyga ham boryapmiz-da. Uka birabir o'tib qoladi, uyim shu yerda ketib qolmayman, beraman deyapti-da. Cho'zilib ketadi. Cho'zilib ketadi. Tushunarli. Mayli ishlatmasin, boshqa qilmasin-da. Ko'rib turib bermasa, siz ham to'g'risi aynaqa bo'lib qolasiz-da. Endi aka komplektni bir qator sanab o'tsak, bu yerda 3 ta qoliq, bitta pena generator, bitta nima edi bu? Kompressor. Kompressor va mikser. Mikser. Ha. Endi bu yerda kamchilik bor-da hozir. Hozir. Mana menga ko'rsatingda. Buni ko'tarmaymiz. Ha, 3 ta qolib. Mana, u bilan bir xil, просто mana narsalar bor-da bu yerda. 3 ta qolib, pena generator, bochka, kompressor, mikser, pulizator mana. Qolib yog'lash uchun keyin latoglis, kolonnalis. Bular bo'lmaydi. Ha, bular mana tushadi-da bir-biriga. Ay, buni addeni qolib sotib olish shart emas-da. Olasiz-da. Joy to'g'rilik uchun siz nima bo'ldi? Mana ko'ravering. Hamma taraf kelgan mana. Ko'rdingizmi? Mana shu holatda qo'yib kelsa, sesma poyiz chiqaradi. Ha, 5 ta oddiy g'ish, bitta sesma poyiz chiqadi. Chunki bu yetadi o'zi. Chunki bitta xonaga 4 ga 4 xonagada misol uchun 300 ta oddiy g'ish ketsa, 30 ta sesma poyiz ketadi xolos. Ha, shuning uchun 10 ta da bitta chiqsa ham yetadi bu. O'zini komplekt o'zi bilan. Ha, o'zim bilan. Xolosa burchak tumbalarga buni qo'yib ketsa. Ha, burchak ham xuddi shunaqa, faqat mana chekkadan list olib turib buni qo'yib qo'yaveradi. Shunday. Kompleyde çıkıyordu uzun hemen. Çıkıyordu. Özü zem çüşünü kol zence mince. Hakeni bir yerde körü yapmaz, tur kılık iş çıkarken. Ha, kalonla, sesme, üçte, üç kıl çıkardı ki. Üç kıl çıkardı. Yani yani köprü akıl iş imkanı var mı? İlaç var ki. Hem de misal için. O zaman o zaman üç kıl asartamente kışkı yaptı da. Bitti aslında yarımını bir yere ortaya haberli uğradı ki. Yarımını, ha. Mana, misol uchun 3 ta qish turibdi. Iyada 5 ta dona peregroz chiqadi. 18 ta qish chiqadi. Ana shunaqa bo'lsa, keyin keyingi qolipni Leo'ga ham almashtirib berilaveradi. 200 ming, 300 ming farq qilishi mumkin. Unaqa Leo mana. O'zini xohishiga. Ha.
Kaşıya karab da aşı gideri 950 dolar pulge 5 yıl kış çıkardan kılış mümkün de. Bana. Yani yok alıp ben köşe tutuyoruz. Bu yan şurada zor narsa ki. Bu yan aşı ip tortma uğrat da. Bana bir bir kiradı. Yani kuyul yana gene bu yan. Haa. Bana. Göre yapsın mı? Nolda çıkıyor. Hı. Şunu koyup koyup kete uğrat. Nol ne olsa bu oldu. Yani. Onu at koysa bu. Köpçülü yana kızı kaldı, suda çökerdi mi, yok ki yonadı mı diyen savalı bulardı da. Niye kanaka cevap veririz? Suda çökmeydi. Aa. Niçe etrafı yiyenizde, suda yiyen teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ya, ağız kez kırık oldu da. Otta yakıp görsey bulan mı bunu? Bulardı bulan. Sana için otta yakıp görelim mi? Yani, yani. Yo yo özür, yaman yanar. Hı. Az dostlar bana peyna blok yok ki gipsa blok yanadır mı yanmaydı mı diğerler için mahsus yakı kürseti yapız. Körtürgen ilerdik bu yanmaydı. Üstteki benzin kısmı yan yaptı. Lekin ozu yanmaydı. Hiç kanaka nimesi yok. Suda hem çökmeydi. Aldığın videoda küzeltiler onu hem sınav görgemiz. Eğer körtürgen ışı bu biznesiyle kızıkışı bildirgen bu şeyler bana ekranda rakamlarımız daima hizmet ileride deyim alalı. Kongura kılıp batapsın. Malumat yege bu işler mümkün. Şu oranda esletip beyemiz. Bu aparatlar Özbekistan boyla dostavka hizmetleri bepul 3 sutka mobaynida zakaz berganingizdan keyin borib o'rnatib beriladi. Bemalol bu biznesdan o'z daromadingizni qilishingiz mumkin. Shundan oz yoqqanimiz o'chib qoldi. Ko'rasizlar, umuman yonmagan. Mana. Bemalol behijolat uy qurilishida foydalansanglar bo'ladi.